Любой joyda ham haq tomonman, bilasan. Hozir video joyladim. Aziz qadrdonlar, assalomu alaykum hammaga. Tan joninglar sog'mi? Menga tashlamay turinglar. Men sizlarga bir bor haqiqatni gapirib, sizlarni bir jonli tarzda nima bo'lgan, nima qo'ygan, hammasini men sizlar bilan tanishtiraman. Qaranglar. Men o'zi battle o'ynagani kirdim. Просто так battle oldi. Sizlarga men bir chiroyli bir savollaringga ichlaringdan kimdir Azizni haq deb o'ylaydi, kimdir Goldni haq deb o'ylaydi, kimdir buni haq deb o'ylaydi, kimdir buni nohaq deb o'ylaydi. Men sizlarga ustida bo'lgan tirik guvohligida haqiqatni men sizlarga bugun oshkor qilaman. Eshitinglar. Hamma запись ni yoqsin, hamma запись ni yoqsin, hamma запись ni yoqsin. Hamma запись ni yoqsin, yoqdinglarmi? Akalar, opalar, assalomu alaykum avvalambor hammalaringga. Men mana sizlarga qasam ichib, men o'zi qasam ichmayman, meni gapim серьезно gapirsam, yolg'on gapirmayman, bilasizlar. Qasamim ichib gapiraman sizlarga, xohlasanglar. Shahzod Gold земляк im, Qashqadaryoni bolasi, u bilan Azxon UFC meni o'rtog'im, 5 yil, 6 yillik do'stim. Ikkalasini o'rtasidagi adovat shunchalik darajada balanga chiqib keldiki, nima bo'lgan, nima qo'yganligini xalq bilmaydi. Eshitinglar. Bundan 6 oy oldin, 6 oy oldin Azxon Dubayga meni oldimga mehmondorchilikka keldi. Shu vaqtda ikkinchi kunmi, uchinchi kunmi menga Tailand nomeridan telefon keldi. Telefonni ko'tardim. "Sardor, men Shahzodman." "Ha, qalaysan, Shahzod? Yaxshimisan, zo'rmisan?" "Rahmat, yaxshi, salom alik, chiroyli iliq qildik. Aziz degan vodiyni balasi seni oldingda ekan." Xo'p, meni do'stim meni oldimga mehmonga kelgan. Bir haftagami, 10 kungami u Aziz qaytib ketadi. Bo'ldik, meni gaplashtir. Oldimda gaplashtirdim, Azizga telefonni berdim. Azizga вопрос berdi. Shahzod aytdiki: "Sen nimaga meni videolarimni qo'yyapsan? Достойный мужик deb kallangga soch qo'yib olib video qo'yyapsan." Aziz aytdi: "Men seni ismingni gapirmaganman. Men blogerman. Men taqlid qilaman, men tanqid qilaman. Seni ismingni aytib yoki seni shaxsiyatingga qarab men bironta og'iz so'z gapirmaganman." Aziz shunaqa gaplashdi oldimda, ikkalasi gaplashdi. Xullas, bir soatdan keyin videoni olaman, qaytib sen haqingda video chiqarmayman. Shunaqa договор qildi ikkalasi. Biz Dubaydamiz, o'tiribmiz, restorandamiz. O'rtadan bir soat o'tdi. Bir soat. Aziz videoni olmadi. Aziz rostakam videoni olmadi. Videoni o'sha Gold haqida, Shahzod haqida chiqargan videosini profildan uzmadi. Sababi ertaga olaman, bugun olmayman. Ana shunaqa договор qilishdi. Oradan bir soat o'tgandan keyin Bekkor degan Feruza Normatovani ham tema qilgan, yana kim kimlarni tema qilgan bir Bekkor degan bloger bor, bilsanglar.